Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Uschilangar jamoasi tarafdan navbatdagi buyurtmalarimiz asosida kotellarimiz tayyor bo'ldi. Xo'p, qarshingizda 3 xil ko'rinishdagi kotelimiz. Birma-bir xarakteristikalar bilan ularni solishtirib chiqamiz. Xo'p, birinchi kotelimiz Qarshi shahridan buyurtma sifatida qabul qilingan. Ikkinchi kotelimiz Toshkent kelesga, uchinchi kotelimiz Buxoroga jo'nab ketadi. Xo'p, birinchi kotelimiz 100 kvadratdan 150 metr kvadrat joygacha bo'lgan joyga tavsiya qilamiz. Ya'ni sistemada maksimal darajada suv sig'imi kamroq bo'lgan sistemalarga tavsiya qilamiz. Ikkinchi kotelimizni 100 metrdan 150 metr kvadrat joygacha bo'lgan sistemalarga tavsiya qilamiz. Bu joyda, demak, suv sig'imi aksincha ko'proq bo'lgan sistemalarga tavsiya qilamiz. Uchinchi kotelimiz 150 metr kvadrat joydan 200 metr kvadrat joygacha bo'lgan sistemalarga tavsiya qilinadi. Xo'p, hammasida o'lchamlar har xil, kotellar balandligi har xil. Teplobmenniklar soni bilan tanishtirib o'taman. Birinchi kotelimizda 20 bitta teplobmennik bor. Ikkinchi kotelimizda 25 ta teplobmennik bor. Uchinchi kotelimizda ham 25 ta teplobmennik bor. Xo'p, birinchi kotelimizda ishlatilgan mahsulotlar, xullas hamma kotellarimizda 2-8 mm qalinlikdagi listlar ishlatilgan. Ichida ham, ustida ham, ya'ni mana ustki korpusda ham, ichki korpusda ham 2-8 mm qalinlikdagi listlar ishlatilgan. Teplobmenniklarimiz qalinligi ham bir xil 2-8 mm qalinlikdagi, demak, turbalardan teplobmenniklar yasab olingan. Xo'p, kotellarimiz bilan yaqinroq tanishamiz. Mana birinchi kotelimiz buklash uslubida yasaldi. Ya'ni ko'rinishda. Xo'p, hamma tarafda buklash amalga oshirilgan, faqat orqasida bitta shov birlashgan joyda tushadi. Ya'ni ko'rinishda kotelimiz tayyor bo'ldi. Xo'p, ikkinchi kotelimiz klassik uslubda yasalgan. Bu kotelimiz lazerda kesilib keladi. Hamma elementlari biz bu yerda faqat yig'amiz. Ya'ni ko'rinishda mana shovlar bor. To'r burchak ko'rinishda yasalgan kotel holatida mana shakllandi. Zaklopkalar qo'yilgan, aytib o'tgandek, bosim ostida ishlasa, kotellarimiz shishib ketmasligi uchun kotellarga zaklopkalar ham qo'yamiz. Birinchi holatda kotel kichikroq formada yasalganligi uchun shishish ehtimoli juda past. Ikkinchi holatda to'rtta tarafdan ham zaklopka qo'yilgan, uchinchi holatda ham mana zaklopkalar qo'yib olingan. Uchinchi kotelimiz ya'ni ko'rinishda yasab olindi. Bu kotelimiz ham buklash uslubida yasab olindi. Bu kotelimizda ham bitta, demak, shof bor. Bu shofimiz ham orqa tarafda joylashgan. Xo'p, kotellarimiz quvvatiga qarab turib garelkalar tanlash kerak. Bitta garelkamiz tarog'i 1,5 kilovatt quvvat beradi. Shunga qarab, demak, garelkalar sonini, demak, tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Har bir xonadon uchun o'ziga mos, demak, kotel beriladi va har bir xonadonda turadigan kotelga qarab turib, quvvatiga qarab turib garelka tanlash kerak bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, kotellarimizni ko'rib turganlaringizdek, bir-biridan farqi unchalik ham katta emas. Asosiy farqi ularni teplobmennikida bo'ladi. Misol tariqasida masalan keltiradigan bo'lsam, birinchi kotelimizda 4 metr teplobmennik ishlatilgan, ikkinchi kotelimizda 5 metr, uchinchi kotelimizda 6 metr teplobmennik ishlatilgan. Xo'p, o'lchamlar bilan tanishib o'tamiz. Birinchi kotelimiz o'lchamlari 24 santimetrga. Xo'p, 24 santimetr kenglikka ega. Kotel balandligi, tanasi balandligi 47 santimetr, oyoqlari balandligi bilan 53 santimetrni tashkil etadi. Ikkinchi kotelimiz 25 santimetrga, 26 santimetr kenglikka ega. Tanasi balandligi 49 santimetr balandlikni tashkil etadi. Oyoqlari balandligi bilan 54 santimetrni tashkil etadi. Uchinchi kotelimiz 30 kenglikka ega. Xo'p, kotel tanasi balandligi 51 santimetrni ko'rsatyapti. Oyoqlari balandligi bilan 55 santimetr balandlikni tashkil qiladi. Hurmatli kuzatuvchilar, ayni ko'rinishdagi kotellarimizni biz buyurtma asosida yasab, demak, buyurtmachilarimizga taqdim qilamiz. Siz ham buyurtma berish oldi, demak, aloqaga chiqsangiz, xonadon o'lchamlari va qanday tizimda sistema bo'lishini o'rganib chiqqan holda sizga ham mos keladigan kotellarni tavsiya qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.